Assalomu alaykum obunachilar, xudo xolasa 13 dekabr 2025 yilga, xudo xolasa, yangi yilga скидка narxlar boshlandi. Obunachilar, yangi kanal ochdik, bizni qo'llab-quvvatlab bitta laykni bosib qo'yinglar. Saydulla Arzonchi kanaliga, shaxsiy kanalimiz bo'ladi. Qaydan qo'ylar kelsa ham birinchilardan shu kanalga joylashtiramiz. Qo'ylar zo'rdan keldi. Videoni oxirigacha ko'ringlar, qo'chqorlar zo'rlaridan keyin Arashan, Edilboy. Videoni oxirigacha ko'rib laykni bosib qo'yinglar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hammaga yaxshimisizlar? Laykni bosib obuna bo'lib turasizlar. Saydulla Arzonchi kanalida xudo xolasa yangi ish boshlaganmiz. Bizni поддержка qilib turgan laykni bosib, xudo xolasa obunachilar, mana shaxsiy kanal faqat birinchilardan mana shu kanalda chiqadi. Qirg'izistonda xudo xolasa zo'r-zo'r qo'chqorlar kelgan. Zotqa Arashan, qo'chqor sovliqlar kelgan. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar, qo'chqorni zo'rlaridan kelgan. Obunachilar, laykni bosib turinglar, kommentariyaga arzon bo'ldi. Saydulla otangga rahmat denglar. Birinchi partiyasiga uka qo'ylarni ko'rsatib beringlar. Qo'ylar zo'rlaridan kelgan xudo xolasa. Qirg'izistonda qo'chqorlari. Ha, o'zim qo'y quvolaman, zotqa quvolaman degan akalarimizga bemalol tavsiya qilib qolamiz. Soni 19 dona. Bugungi 3-4 partiya chiqadi. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Kimga nechta kerak bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Obunachilar, доставка larni uyushtirib, chiroyli qilib beramiz xudo xolasa. Mana bo'ylari, yeb ichishlari zo'r xudo xolasa. Obunachilar, videoni o'tkazmasdan, videoni yaqin birodarlarga mana shunaqa arzoni chiqib qolsa, menga tashlab qo'y, bo'lmasa men olaman degan akalarimizga bemalol tavsiya berib qolamiz. Qirg'izistonda qo'zi qo'chqorlari, yosh oyliklari akalar 7-8 oylik atrofida. Bo'ylari 75 dan 80 gacha. Qo'ylarni zo'rlari kelgan. Mana zotqa qilib olaman degan akalarimizga chiroyli qilib yaxshi narxda qilib beramiz. Obunachilar, telefon qilaverasizlar. Yaxshi qo'ylar. Mana qo'ylar bir qator, oyoq qo'llar bir qator, bitta bitta ko'rsatib, quloqlarini qarang. Bo'ylari nechi bularni? Bo'ylari 75 dan 80 gacha olsa, 75 plyus. Bo'yiga talashmaymiz. Zoti bor, kelajagi bor. Qo'zni qo'chqorlar xudo xohlasa. Mana arzon, puli arzon bo'ladi. Shu kanalda o'zimizda shaxsiy kanal bo'ladi. Birinchi qo'ldan olaman degan akalarimizga zo'r bo'ladi narxi ham mana. Qo'ylar sog'lom xudo xohlasa, yo'tali, kusali sog'lom. Yo'tal kusali yo'q, bunaqqa unaqa narsalari yo'q. Hammasini bir joyga olaman degan akalarimizga arzon qilib beraman narxini. Narxini bo'lishini aytib qo'ygan Xo'p, uni agar mayda biz chuda qilavermay. tortishmaymiz, obunachilar bularda 4 million deyishdi kerak yo'q, 4 million 100, 3 million 900 ham yo'q, 3 million 800 ming so'mdan Toshkentgacha доставка si bilan yetkazib olib borib beramiz. Xudo xohlasa yangilar obuna bo'lib tursalarim, hammasini bir joyga olsalarim, общий summadan chepcha o'tib berib, доставка ni chiroyli qilib Soni beramiz. nechta? 19 dona. Soni 19 dona. 20 ta qilib olaman deyishsa ham bitta qo'shib berib, video qilib beramiz. 20 ta qilib ham sotaveramiz mana. Toza Qo'ylarni narsalar qarang, ekan. betlarini yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor. Obunachilar, mana. Ko'raveringlar qo'chqorlarni. Hop, kimga nechta kerak bo'lsa aloqa chiqaverasizlar, obunachilar. Endi bularni qamab, xudo xohlasa keyingi partiyalarni ko'rsatamiz. Yana ham pul arzonlari. Videoni oxirigacha ko'rib turaveringlar. Hop, ikkinchi partiyalariga. Nechta sayillab edi ikkinchi partiya? Bularni ham soni 11 dona, xudo xohlasa. 11 dona. 11 dona. Yosh oyligi? Yosh oyligi bularki ham o'sha 7-8 oylik. 8 oy. 7-8 oyligida mana qo'ylarni bir qator Hammasini hammasi bir bir xil размер da. Zot yo'nalishiga tarbiyalab olaman degan aka ukalarga ham tavsiya qilaveramiz. Bu yildan keyingacha boqsa zotga o'zlari Güzel qilishadi. jonivorlar. Yanishkalaridan olaman degan akalarimizga. O'ta tozalar. Qarang. Bular ham sog'lom, xudo xohlasa. Yeb ichiga bir hafta garantiyasini beraman. O'ylab o'tirmay olishaveradi. Bo'ylari nechiga olishsin? Bo'ylarini 75 ga olishsin, Ha, 75 ga. Плюс минус. Ha, плюс минус aqa-baqa bo'lishi mumkin. Ha, narxini buni ham Soni qo'yib beramiz. 11 ta. 11 dona, ha. Akalarimiz, qiziqqan akalarimizga telefon qilaverasizlar. Zoti toza qo'zilar ekan akalar, telefon qilib aloqaga chiqaveradilar. Narxlar arzon bo'lyapti. Unaqa Arzon. baland narx qo'ygan yo'q. Bularni ham arzon qilib berasizda. Bularni ham arzon qilib beraman. Partiyadan partiyaga narxini tushirib boraveraman. Har bitta video qo'yaman, 200 ming, 300 ming arzon bo'lmasa aytaverasizlar. Bular ham aka gapni eshitib turib, hammasini bir joyga olishsa, Ishonib доставка si bilan 3 million 700 ming so'mdan qilib beraman. 3 700 000 so'mdan. 3 700 000 so'mdan. Реальный. Реальный, ko'chada bunday kichkina kichkina qo'zilar sotyapti. Men qo'chqor bilan o'ylab beraman. Telefon qilishda sotilib ketdi, u bu demaysiz. Yo'q, a? unaqa demayman. Obunachilar, o'zimizni shaxsiy kanal, telefon qilaveringlar. Xudo xohlasa, aloqada o'zim bo'laman. Unaqa degan ish yo'q. Ko'rdilarmi? Shunday telefon qilinglar, доставка sini uyushtirib beraman. Реальный bahosi. Bo'ldi. Yolg'on narsa bo'lmaydi, o'zingiz bilasiz. Hammasini bir joyga oldim deganga ozmoz xayriga o'tib berasiz. Qayerga o'tib beraman, o'sha summadan telefon qilaveringlar, obunachilar. Bo'ldi. Soni 11 ta ekan, akalar. Xo'p, Yangi ish narigi- boshlaymiz, xudo xohlasa. Yangi ish boshlash uchun arzon qilib beramiz. Клиент to'plashga qilib beramiz bugun. Narigi 19 taga qo'shib olsalar ham bo'lar ekan, akalar, 30 ta qilib. 30 ta qilib ham sotaveradi. 30 tani bir joyga oldim deyishsa ham, unda ham kelishaveramiz. Unda ham narxini arzon qilib beramiz. Bo'ldi. Keyin Yaxshi narsa. bundan keyingi partiyaga ikki dona Jonivor. nasllikka zo'r qo'chqorimiz bor. Bo'ldi. Arashani Bo'lmasa buni chachishgan. qamab, uni ko'rsatamiz. Uni a? ko'rsatamiz. Bo'ldi. Ay mashalloh, akalar. Qo'chqor o'ta go'zallari. Mana qo'chqorni zo'ri. Xudo xohlasa. Ular yosh oyligi necha oylik? 10 oylik atrofida. Dumbarazlari ham kelgan ekan. 10 oylik atrofida. Vallahi Qo'chqorni qarang, Цвет i o'ta go'zal ekan, akalar, lekin. Quloqlarini qarang, uzunligini. Oq yuz. Oq yuz. Jonivor. Bunaqasi. O'zi zotqa degan akalarimizga arzon qilib beraman buni ham. Arzon qilib. Bo'ylari nechiga olishsin? Bo'ylari bittasi 78 ga olishsin bittasini. Bittasiniga 78 shunaqa chiqadi, 77. Bo'ldi. Разрез lari ham o'ta kelishgan ekan, akalar. Xudo Oyoq xohlasa. kiyimlarni ham ko'rsatib qo'ying mana. Zot yo'nalishiga tarbiyalab olasalar ham bo'lar ekan, akalar. Xo'p, buni ko'p cho'zmaymiz, Sayilla. Bo'ladigan narxini Bo'ladi, narxini aytamiz. aytib berasan, u baland narx qo'yma. Yo'q, o'zingiz ko'rasiz, bolalar, 700 dollar, 800 dollar narxi yo'q. Ikkalasini 600 dollardan 1200 dollarga Buxorogacha доставка qilib beraman. 1200 dollarga Buxorogacha. Buxorogacha qilib beraman mana. Lekin akalar, bu jonivorni qarang. Jonivorni. Shu chiqaring mashinasini. Polvon narsa ekan lekin, akalar. Yuzlari toza. Hali qo'zi ekan. Qo'zi. Qani, raqamini bir ko'rsatib qo'ychi, borgandan keyin ko'rib olishadi endi. Bo'ldi. Olgan odam raqamini aytishadi deb, mana. 54 93, akalar. 54 90. Dumbar разрез lariga ham ahamiyat berasizlar. Nargisini ham bitta ko'rsatib qo'ying. Nargisini ham ko'rsatib qo'ying. Bu 54 94 bo'lishi kerak. O'tda kelishgan narsalar ekan, akalar, lekin zotga tarbiyalab olsalaring yaxshi narsa bo'ladi, xudo xohlasa. Yuzi oq. Mana. Jonivorlar. Dumbani разрез i ham o'ta kelishgan ekan lekin, mana, akalar. Mana. Mana. Buni ham raqamini ko'rsatib qo'ying. 54 94. 54 94. Bo'ldi, qo'yaveradi. Telefon qilaverasizlar, obunachilar. Telefon qilishsa ozmoz xayriga o'tib Qayerga berasizmi? jicha picha o'tib berib, доставка sini ham treyler. Доставка si qayergacha bo'ladi? Buxorogacha bo'ladi, aka. Bo'ldi. Buxorogacha yetkazib olib o'tirib beriladi. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Xo'p, akalar, 4-partiyasiga mana tozalaridan. Bular ham Qirg'izistonniki? Bular ham Qirg'izistonniki, просто qorasi bular. Qoralari ekan, lekin suyagi katta narsalar ekan. Bo'ylari ham 80 ga borib qolsa Borib kerak. qoladi, ha, borib qoladi. Bo'ylari ham novcha qo'ylar ekan. Bu Jonivorlar. suyak kattalari bor. Videoda yaxshi ko'rolmay qoldim, uka, menga boshqatdan video qilib ber deysizda, chiroyli qilib video qilib beramiz. Hozircha picha haligi bo'lishi mumkin-da, ketib qolayotgan bo'lishi mumkin. Bo'ylarini, akalar, 75 dan 80 gacha olaverasizlar. Xudo xohlasa, shuni ichida yurganmiz biz, bo'yini buni сразу ko'rganda aytib beramiz, lekin sifati yaxshi. Oyoq qo'li uzun. Asosan narxida, Saydullo, hamma gap asosan narxida. Mana jonivorlar, akalar, mana shu qo'ylar 42 43 sotilayotgan qo'zilar. Endi narxini xudo xohlasa bilamiz nechi puldan deydi. Farruxbek, bugun aytdim, faqat клиент to'playmiz bugun. Ishonavering. Qo'ylar arzon qilib beraman. Chunki o'zimizga birinchi qo'l arzon kelsa, arzon sotamiz biz. Yuraversin tushsa tomonga. Bir ko'rsataylikchi. Lekin soni nechta edi bu yerda? 14 dona. Bo'ylari 75 80, yoshi 7-8 oylik. 7-8 oylik. Ha. Narigilar bilan birga kelgan. Bir joyga buni bo'ladiganini aytdim. Bir joyga bo'ladigan Fayzullo. Oxirisini aytib qo'ya qilamiz. Oxirisini ayting, 14 tani oldim uka, chiqarib yubor deysin. Mana shu Saydullo Arzanchi kanalidan ko'rdim deyishsa, gapni eshitib turaman. 37 emas, 3 million 600 ming so'mdan Toshkentgacha yetkazib beraman. 3 million 600 ming 3 so'm. million 600 Realni. Realni. Telefon qilinglar, ofisimdan jicha picha o'tib beraman. Akalar, lekin Inson ulgurib aytgan- qolinglar, akalar. Eng kichigi mana shunisi bo'lsa, mana shunisini ham bozorda 3,5 ga tovish qiyin. Lekin dangal, akalar. 3 million 600 ming so'mdan bir joyga, lekin oldim uka, chiqarib yubor deganlar, xudo xohlasa baraka topadigan narsalar ekan, akalar. Soni 14 dona. Bitta ikkita emasda, akalar, arzonni xudo xohlasa yaxshi boqib, xudo xohlasa yaxshi foyda qilaman desangiz, aka, mana shu partiyani oling, 14 ta. Go'sht yo'nalishi. Hamma partiya ham arzon bo'ldi, akalar. Jonivorlarni qaranglar. Dastlabkilarini bepul qilib berasiz. Bepul qilib beramiz. Ichidan 5 ta 4 ta olaman degan obunachilar Telefon ham qilish olsin. Bitta olaman deyishsa, vodiy bo'ylab dastlabki bepul. Bilasiz o'zingiz. Akalarimiz kelishadi. Akalar, lokatsiya yaqin bo'lsa, kelib ko'rsalar ham realni olasizlar. Xudo xohlasa arzon bo'ldi uka. Otangga rahmat deb turaman. Bugun birinchi videomiz, akalar, mana shu kanal o'zimizni shaxsiy kanal bo'ladi, xudo xohlasa. Ha, qaydan kelsa ham birinchilardan shu kanalga joylaymiz. Videoni yaqin birodarlarga jo'natib turasizlar, aka. Xudo xohlasa keyingi videolargacha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar, akalar. Mana, hamma qo'rada qo'ylar bor ekan, akalar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Birinchi partiya, ikkinchi partiya, uchinchi partiya. Mana oxiri qoralari mana, akalar. Qo'chqorlar bor. Go'sht Mana go'sht yo'nalishiga so'ragan akalarimizga ehson, mana masalan ehson qilaman degan aka ukalarimiz bo'lsa, mana telefon qilaverasizlar. Yem yeb turgan, lekin o'ta katta qo'chqorlar bor ekan, akalar, mana. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar.